Sirojiddin Haqqoniy birinchi marta media muqobilda chiqish qildi. Ichki ishlar vazirligining boshqaruvchisi Xalifa Sirojiddin Haqqoniy Kobul Plus Akademiyasining 13-chi davr farog'ati ehtifolida qatnashib, ilk bor ommaviy axborot vositalari muqobilida chiqish qildi. Akademiya Plus 13-chi davr farog'atida chet elga ketgan kishilardan mamlakatga qaytishlarini so'radi va umumiy kechirimga asos ularga hech qanday xavf yo'q dedi. Uylarni tasfiyalash amaliyotida xavfsizlik kuchlari aholi bilan yaxshi yo'l ketishlari lozim. Ichki ishlar vazirligining boshqaruvchisi Xalifa Sirojiddin Haqqoniy uylarni tasfiyalash amaliyotida xavfsizlik kuchlari aholi bilan yaxshi yo'l ketishlarini so'radi. Hamda Haqqoniy qiyinchilik yuz bergan holda buyuklar va olimlar bilan hamohanglik etishlarini istadi. O'tgan 20 yildagi jihoddan maqsad ulkada islomiy tizim va erkinlik barqaror etilishi edi. Ichki ishlar vazirligining boshqaruvchisi Sirojiddin Haqqoniy Kobul Plus Akademiyasining 13-chi davr farog'ati ehtifolida o'tgan 20 yildagi jihoddan maqsad ulkada islomiy tizim va erkinlik barqaror etilishi edi degan. Islom amirligi xalqaro me'yorlarga mos milliy polis quradi. Bosh vazir o'rinbosari Mavlavi Abdusalom Hanafiy Kobul Polis Akademiyasining 13-chi davr ehtifolida Islom amirligi xalqaro me'yorlarga mos milliy polis qurishi ortidan deb bildirdi. U hamda maslakiy va ishbilarmon polis bo'lmaganda jamoada qonunni amalga oshira olmaymiz dedi. Ulka 27 viloyatida qor yog'mir yog'ishining ehtimoli. Ulka havoshunoslik idorasi hozirgi haftaning shanba va yakshanba kunlarida ulka 27 viloyatida qor yog'mir yog'ishining ehtimoli borligidan xabar bergan. Rusiya Facebookga erishishni bog'ladi. Rusiya yangidan bu mamlakatda Facebookga erishishni bog'lab qo'ydi. Bundan oldin ham bu mamlakatda ijtimoiy tarmoqlarga erishish uchun cheklovlar qo'yilgandi.